rangli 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 qalamlarmi? Qalamlarmi? Masa qilib rasm chizamiz. Hammamiz. Kamalak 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 ranglar. Barchamiz biz bilan doimo. Dono Momomo. Assalomu alaykum qo'rqmas. Qadrdon bolakaylar. Nozik, shirinkina qizaloqlar. Nima uchun yigitlar bilan alohida, qizlar bilan alohida salomlashdi deb o'ylayotgandirsizlar? Chunki qizlar bilan yigitlarning qarashlari turlicha. Misol uchun qizlarga pushti rang yoqsa, yigitlarga sariq yoqishi mumkin. Hozir e'tiboringizga havola etiladigan multfilmimizni ko'rsangiz, bunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Quyoshdek sap-sariq va yorqin bo'lish kerak. Nozik va nafis bo'lish kerak. Voy, voy, voy. Pushti, qizlarning rangi. Men unday havo sharida uchishga uyalaman. Men esa pushti bo'lmasa uchmayman. Unda boshqa qalamlardan so'raymiz. Kim ko'p ovoz to'plasa, havo sharini o'sha bo'yaydi. Xo'p, yuk. Alo. Seningcha havo shari chiroyli, yorqin, sap-sariq rangda bo'lgani yaxshimi yoki pushti bo'lganimi? Ha, albatta, menimcha sariq bo'lgani yaxshi. Siyoh, siyoh. Ey, kapalagimni uchirib yubordinglar. Nima? Tinchlikmi? Havo shari bo'lganidan keyin pushti bo'ladi-da albatta. Agar sariq havo shari bo'lsa, men ham uchgan bo'lardim. Pushti qizlarning sevimli rangi-ku. Osmonda uchayotganda yarq etib ko'zga tushish kerak-da. Demak, pushti rangda bo'lgani yaxshi. Jigarrang. Sariq, pushti. Sariq, pushti. Sariq, pushti rang. Sariq, pushti. Sariq, pushti. Sariq. Assalomu alaykum, bobojon. Va alaykum assalom. Nimani talashyapsiz, qalamjonlar? Mana bunga havo shari sariq bo'lsin desam, ko'nmayapti. Axir parvoz yigitlarga xos. Osmonlarda uchish faqat qizlarga yarashadi. Shuning uchun ham havo shari pushti rangda bo'lishi kerak. Men esa qizlarning rangida bo'lishini xohlamayman. Pushti havo shari rostdan ham biroz g'alatiroq ko'rinadi. Ana, ko'rdingmi? Aytdim-ku, sariq bo'ladi. Sariq esa ko'zni qamashtiradi. U ham bo'lmaydi. Mayli, men sizlarga yordam beraman. Qani, ketroq turinglar-chi. Mana bu boshqa gap. Ko'zga yaqqol tashlanishini qarang buni. Eng asosiysi boshqa tanlashmaysizlar. Bora havo shari qo'rqinchli ko'rinar ekan. Undan ko'ra sariq rangda bo'lgani ham yaxshi edi. Ha, hatto pushti bo'lganida ham bundan chiroyliroq bo'lardi. Qalamjonlar, sizlarga yoqmadimi meni bo'yaganim? Yo'q, yoqdi. Lekin o'zimiz kelishib bo'yab ko'rmoqchi edik. Agar qarshi bo'lmasangiz. Men qarshi emasman. Momomo! Pushti, o'zing bo'yay qol. Boya to'g'ri aytding. Sariq rang havo shariga uncha yarashmasa kerak. Yo'g'e, pushtiga bo'yasak e'tiborni haddan tashqari tortib, ko'zni chalg'itadi. O'zing bo'yay qol. Balki ikkalangiz birga bo'yab ko'rarsizlar. Sariq, sen bo'lmaganingda havo
sharimiz bunchalik chiroyli chiqmasdi. Sen bo'lmaganingda ham. Mana kalla. Siz bo'yagan havo shari menga juda ham tanish ko'rinyapti-da. Ha, esladim. Qani, men bilan yuringlarchi. Do'stlaringizni ham chaqiringlar. Lekin bu havo shari qanday qilib yerga qo'ndiriladi? Shunisini o'ylamayapman-ku. Hazillashdim. Do'stlar, kelinglar, birgalikda suratga tushamiz. A? Qani, kulamiz. Hamma tayyormi? Ko'rdingizmi bolajon? Sariq bilan Pushtining kelishmovchiligiga qariya qalamning birgina harakati bilan yechim topildi. Qalamlarimiz hamjihatli, bir yoqadan bosh chiqarish qanchalik zarur ekanini anglashdi. Guvohi bo'lganingizdek yigitlar va qizlar bir-birini qo'llab-quvvatlasa, ham fikr bo'lsa, natija ham kutilgandek bo'ladi. Aziz kichkintoylar, keyingi qismda ko'rishguncha, xayr!